Hammaga salom do'stlar, bugun sizlarga internetda oson pul ishlaydigan programmalardan birini ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana shu programma hozir sizlar bilan birgalikda bu programmadan ro'yxatdan o'tib olamiz. Demak, programmani ustiga bosamiz. Bu yerda tilni tanlangiyapti. English, Spain, Portugal, Englishni bosamiz va Saving ustiga bosamiz. Bu yerda mana surlar ekan, yoqqa bu yoqqa. Qon kuyrim. Xo'sh, bu yerda musiqa eshitib pulishlar ekanmiz. Dastlab mana bu yerda mana bonus chiqdi do'stlar. Hozir biz mana bu yerni ustiga bosamiz, ya'ni biz bu yerda nima qilishimiz kerak? Settings ustiga bosamiz. Bu yerda save. Bitta musiqani ustiga bosamiz va reklama tugadi, ikkisini bosib chiqib ketamiz. Okay. Musiqani ustiga bosamiz. Reklama. Mana bitta musiqani ustadik. Yana reklama. That's fine. Well, I was really pausing. I was waiting for you if you had another question that I would add on to what I was saying. The main thing that I think we've lost in our society has been our moral convictions. Xo'sh, hozir biz mana bu yerda pul chiqarish bo'limi bilan tanishamiz. Bu yerda mana payerga minimal chiqarish 19 sent ekan. Keyin bu yerda referral bo'limi. Ko'rishingiz mumkin, mana bo'limlarni men bir chekkadan tanishtiryapman. Referral bo'limi bu yerda aytyaptiki, mana har bitta chaqirgan do'stga 0.02, ya'ni bu 2 sent har chaqirgan do'stingiz uchun 2 sent berar ekan. 10 odamni chaqirsangiz pul chiqarib olishingiz mumkin bemalol. Bu yoqda mana pulning ustiga bosamiz. Bu yerda mana bunga o'xshagan bo'limlar bor. Bu bilan o'zingiz tanishib chiqishingiz mumkin. Biz hozir bonusni ustiga bosaman va bonusni olib ko'ramiz. Vaqt ustiga bosamiz. Знакомьтесь. Яндекс Гоу. Реклама тугагунча do'stlar, лайк bosib turing, kanalga obuna bo'ling. А ещё заказ еды из ресторанов, доставки посылок и расписание. Qaray, reklamalar berar ekan bunda. Lyk bosib ishdan chiqmasin. Mana ikkisini bosib chiqib ketamiz. Bizga mana o'x. Ko'rishingiz mumkin mana 3844 ta coin berdi. O'kni bosamiz. Mana boyagi musiqaga endi bonus berdi mana 6403. Foydiyapti. Xo'sh. Bunda qancha coin? Hozir ko'ramiz. Xullas, bunda musiqa eshitgandan ko'ra do'stlar. Mana 10000 coin ekan do'stlar. 10000 coin. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin, mana 10000 coin 1 sentga teng. Hozir meni hisobimda mana yana ko'tarildi balans 10887 bo'ldi. Bu degani meni hisobimda hozirda 1 sent bor. Pul chiqarish uchun mana bu payerni ustiga bosgandan keyin mana bu yerga payer raqamingizni va mana bu yerga summani kiritasiz va withdraw bo'limini bosasiz, pul chiqarib olasiz. Hozir meni hisobimda o'zi mana 1 sent bo'ldi. Yana bitta musiqani ustiga bosamiz. Yana reklama. Do'stlar, reklama tugaguncha yana like bosib turing. Va reklamalar qisqa ekan bunda, mana oltinchisini bosib chiqib ketamiz. Kanalga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana musiqa boshlandi. Ovozini
o'chirib turamiz. Bir yetib 15 soniya eshitib ko'ramiz. Birozdan keyin berar ekan do'stlar, ko'ngillarni darhol bermas ekan. Mana ko'rdingiz, hozir mana 10887 mana. Qo'shingiz mumkin, darhol berdi bu safar mana. Mana do'stlar. 15375 bo'ldi. Bu degani hozirning o'zida 1.5 sent degani. Mana ozgina eshitamiz yana. Yana bonus chiqdi do'stlar. Musiqa eshitib turganingizda orasida bonus chiqadi va siz bonusni olishingiz mumkin. Musiqani to'xtatib, bonus ustiga bosamiz. Bilmadim qanaqa reklama. Endi boshladim mana qisqa reklama ekan, pauza qilib turaman. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, 4512 ta coin berdi. Ajoyib. 19887 ta bo'ldi. Pul chiqarish uchun mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. 10% bo'ldi. Mana 100% bo'lsa chiqarib olamiz. Uji mana 20928 bo'ldi do'stlar. 2 sent. Do'stlar, mana bu suratga ahamiyat bermaymiz. Bosh musiqani o'tkazib yuboramiz. Yana reklama. Mana buni ustiga bosamiz va musiqani o'tkazib, reklamani o'tkazib yuboramiz. Video biroz cho'zilib ketdi, lekin mana ko'rishingiz mumkin. Hozir mana salkam 21000 biroz reklama musiqa eshitib ko'ramiz. Bonus beradi. Videoni do'stlar o'tkazmasdan tomosha qiling, chunki ayrim joylarga tushunmay qolishingiz mumkin. Yana ajoyib programma ekan, darhol mana ikkinchi ishlab qo'ydim. Eng zo'r tomoni referral chaqirib, har bitta referralga 20.02 sent, ya'ni 2 sentdan ishlashingiz mumkin. Programma yuqasi kommentariya va opisaniyada bo'ladi do'stlar. Mana 21897 bo'ldi. Demak do'stlar, video yoqqan bo'lsa like bosing va albatta kanalga obuna bo'ling. Programma tilkasi kommentariya va opisaniyada va Telegram kanalga ham obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hammaga xayr, salomat bo'ling.